Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli obunachilar. Mana pul topar mashinamiz. Bunday deb narx navolarni bilamiz. Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Aka, nechi pul deyapsiz, aka, buni? Aka, Sog'lik yaxshi. Tuzumsiz. 11 ming so'rayapsiz, aka. Yili nechi, aka, buni? 2009-yil. 9. Motori 126 talik, aka. 106. Ha. Balonlar holati yaxshi, aka. Balon. Ishga tayyor mashina, aka. Toshkent nomer ekan, qat генеральный доверенность qanaqa bo'ladi, aka? Generalni ham beraveramiz. Davet. Nomlariga o'tkazib beraveramiz. Har tomonlama bo'laveradi, aka. Har tomonlama bo'laveradi. Variantgacha, aka, qanaqa bo'lyapti? Yo'q, naqd pulga Naqd sotamiz. Pulga. Picha picha bir 22-ga bo'laveradi ожидания si yo Ha, ожидания siga kutamiz. Mayli, picha picha, juda ko'p bor. Ko'p. 15 kun bo'lsa, mayli. Telefon raqamini aytamizmi, aka? 93lik Ha? 639 07 59. Yetti, 59 bo'ldi. Nimalarichi? Gaz baloni nechtalik? Propanmi yo metan? Metan. Metan. 80 talik. Ikkita 80 talik. Ha, bo'ldi. Xo'p, mana, qadrli obunachilar, qadrli yurtdoshlar. Mana pul topar mashina. So'rin deyaptilar mana. Alisher Rus kanaliga obuna bo'lib, layk, подписка bosib qo'yasizlar. Mana. Xodimlari ba'zi do'konga kelib grafiklarni tarqatyapti, qancha oshirish foizi, qancha oshirishlarida ma'lumot. Mana, qadrli obunachilar, qadrli yurtdoshlar, Isuzu so'raganlar bor edi. Isuzu so'raganlarga. Aka, buni yili nechi ekan? 15 yili. Narxichi, aka? 30 ming deyapmiz. 30 ming deyapti. 27ni ko'rdi. 20. Sotib yo'q, tayyor. Nechtalik gaz baloni? To'rtta yuztalik. To'rtta yuztalik. Orqasini ochamiz, bort. Necha kilometr yuradi yuztalik? To'rtta yuztalik bilan. 300 ga boradi. To'rtta yuztalik baloni bor ekan, 300 kilometr yurar ekan. Balonlari mana yaxshi, запаска si bor orqada. Deb mana orqalari bemalol mol, qo'y, ot yuklab turib yukni Toshkent vohaga haydayverasizlar, mana, qadrli yurtdoshlar. Buni kami nechi pul endi obunachilarimizga? Qancha qilib berasiz endi tushirib? Variant, barter? Variantga ham bo'laveradi. Qancha endi variantga? Variantga bir 20 mingni bersa, Qolgani bir yilga. Yo'q, ja bir yil emas. 5-6 oy. Ana, qadrli obunachilar, eshitdilaring, 20 ming pullaring bo'lsa, 20 qolganini 6 oyga variantga berilaverar ekan, akalar. Barterchi, Devo mashinalarga? Yo'q, barter yo'q. Barter yo'q, a? Yo'q. Nechta tonna oladi, aka, bu? 5 tonnalik, hozir 6 tonna, 7 tonna aylashyapti. Расход yo'q, a, motor motorda? Yaxshi emas. Joyiga javob. Краска chi? Краска yo'q. Пятно metnolari bor-ku. Eshiklarda undan nari краска краска hech tegmagan. Borti nechiga nechi uzuni? 480, ag'i 1.12 ekan. 1.60 mi? 2 2 yo 2 ga boramiki, shunaqa bo'lsa kerak. Lekin uzuni 480. 480 ga 2 metr. Bo'yi? 1.2 metr bor, a, bo'yi? Ha, ha. Ha, bemalol yuk yuklab vohaga yukka tayyor ekan ishga. Расход i yo'q ana. Telefon raqamini chiqaramizmi, aka? Ha, telefon raqam 90li 90li 164 79 12. 164 92 79 12. 79 12. Bo'ldi, aka. Telefon qilaverasizlar shu ekranda telefon raqamlariga. Bemalol. O'z noming'izdami, aka, bu? Yo'q. O'sha o'zimizni odamni Ha, nomida. mahalla, tanish, ha. Ha, tanish. Ha. Генеральный доверенность beraveradi, a? Bo'laveradi. Ha. Mana, qadrli obunachilar, генеральный sizlar генеральный доверенность доверенность yozib beraveradi bemalol. Hali nima deydi? Xohlasa o'tkazib olsin. Xohlasa o'tkazib olasizlar. O'zlariga qarashli ekan. Akaxon ekan, hali oltarida mashinasi. O'tkazib olsa ham yana ham O'tkazib olsa ham bo'laveradi ana, bemalol yurasizlar. Mana qadrli yurtdoshlar, qadrli obunachilar, yana bir pul topar mashinamiz Labo 2025 yili. Ha, pulini so'raymiz. Tentli. Bemalol ko'rishgan yangi. Mana yana bitta pul topar mashina. Labomiz yangisi 2025. Mana orqalari tentli. O eshiklari ham mol qo'yga zo'r ekan a, ichlari. Mana bemalol baquvvat ishlangan ekan. 8,5 ming kami bor, kelishamiz, bank ham qilib beraveramiz. 8,5 ming kami bor. Bank ham 1400. Metanmi? Propan. Propani. Dokument qilingan. Propanga dokument qiling mana. Ballonlari yangi. 1400 yurgan. Mana 1400 yil. Ishlari yaxshi. Kraska yo'q a tog'a? Toza. Variant barter bor. Barter bormi tog'a? Qilaveramiz barter. Barter qilinaveradi. Telefon nomerini ayting aka. Hamma turdagi mashinalar bor, telefon qilaveramiz. Ha. Matiz, Spark, Nexia 3, Gentra. Qana mashina zarur bo'lsa, mashinalari bor ekan, hozir olib chiqishmabdi. Telefon raqamini ayting tog'a. 91lik Ha? 684 91 684 59 59 12. 12. Shu raqamlarga telefon qilaverasizlar, qadrli obunachilar. Bank orqali ham gaplashamiz. Bank orqali bo'lsa, Gentrami, Gent Robotmi? hamma turiga gaplashilavergan. Bemalol telefon qilib, o'zlaring qiziqtirgan savollaring bo'lsa, bemalol berib kelisha olaverasizlar. Kapital, Hayot bank. Ha, bo'laveradi. Ha. Qadrli obunachilar, ko'ringlar, telefon qilaverasizlar.